O'p qo'lli. O'zidan ketib qolibsizmi? Tinchlikmi? Tabriklasang bo'ladi. Nimaga? Ishga kirdim. Vuy, qayerga? Mehmonxonaga borishim bilan diplomlarimni ko'rdida, shuni oyog'imdan quchoqlab, "Siz bizga ishga kirmasangiz bo'lmaydi. Bizga kerakli xodim ekansiz", deyishdi. Iltimos, man sani maktabdan beri bilaman, darda iltimos, ishim yo'q. Sandan boshqasi yordam bera olmaydi menga. San diploming ham yo'q, kallang joyidami? O'rganaman hamma narsani. Inglizcha bilasanmi? Rostdan. O'shani bugun yuvamiz. Endi boymizmi, pullarimiz ko'payib ketdimi? Man sani bugun eng qimmat restoranlarga xohlagan joyingga olib boraman. Hozir bitta biznes taksi chaqirganman. Keladi, bugun xizmatimizda bo'ladi. Nima? Bir kaming sani shofyoring bo'lishim qoluvdi. Hech qachon. Uzoqdagi qarindoshdan yaqindagi do'sting yaxshi degan. Qo'shning yaxshi deyilgan, qo'shning do'sting emas. Qo'shni do'st bo'lmaydimi? San menga qo'shni bo'la olmaysan. Sandan boshqa kimga yetay? Yaqin do'stim yo'q boshqa. Mani ham do'stlaringni списка sidan o'chir. Iltimos. Rus tilini bilasanmi? Yo'q. Ana keldi. I, trekker-ku bu. Bilmayman, biznes chaqiruvdim, yurchi. Shumi biznes? Ha? Mayli, mashinani eshigini ochib bersinlar. Ha? Biznesmi mashinangiz? Biznesimiz aka, ochib bering endi. Ha, hozir. Hozir, ha? Uzr, marhamat. O'tiring. O'zingdan ketib qolmayapsanmi? Qani Mersing? Qayerda ko'rgansan Mercedesda taksi yurganini? Menga ham ochib bermaysanmi? Haddingdan oshma. Bu biznes klassmi? Ha? Nimaga suv yo'q? Rostdan nima yo'q, qo'yib qo'ysangiz bo'lmaydimi? Onam yopgan kompot bor. O'sha bo'lmaydimi? Ha, u ham bo'laveradi. Bo'pti, hozir olib olamiz yo'lda. Senim gap so'zlaringizga qaraganda rosa boy bo'lsangiz kerak, a? Ha, Sirochga ham bugun ishga kirdilar. Ha, yo'q. Oyligichi otni kallasidek. Mani kallasidek? Otdi, otdi. Omadingiz bor ekan, a? Sizga bitta savolda, nima hamma taksistlar biznesmen? O'zi taksist emasman. Ana, boshlandi, пожалуйста. Ha, yo'q, man lekin haqiqatdan ham biznesmenman. Ha, biz o'rganib ketganmiz. Hamma taksistlarning biznesi bor, bo'sh vaqti faqat taksistlik qiladi. Sir bo'lmasa, Siroch akangiz o'zi qanaqa ishga kirdilar? Kattakon mehmonxonaga ish boshqaruvchi bo'lib kirdilar. Yo'q. E, biznes klassda ashula yo'qmi? Yo'q deya, singlim. Men qo'shiq eshitmoqchiman, o'zingiz aytib bering unda. Nima qiladi? Aytib bering, klient xohlayapti. Hayotingizda hech qiz bolani deb kalta yeganmisiz? Aytib bering, eshitgim kelyapti. Ikki ko'z ko'r bo'lsa bo'lsin, qalb ko'zi ko'r bo'lmasin. Do'st tanlashda adashmasin deyman-da. Ovozingizga bir uxlasa bo'lar ekan a? Nimaga unaqa deysiz? Ko'rpachada yegan deyman. Senim siz lekin rostdan ishonmadingiz a biznesmen ekanimga. Yo'q. Mani ham mehmonxonam bor. Siroch akangizga qo'shib sizni ham ishga olishim mumkin. Rostdan. Xohlasanglar ertaga boringlar. Gaplashamiz. Boramizmi? Boramiz. Xayr. Bo'pti. Shuncha biznes bo'lsa ham дух ekan a. Shuncha gapirsak ham indamadi. Oxiri baxayr bo'lsin. Ketdik.